Aldab chaqirish degan narsa yo'q. Hammasi haqiqat mana. Pachka pachka olib kelib qo'yganmiz. 36 desanglar 36, 37 desanglar 37, 40 desanglar 40, любой dan bor. Eng qizig'i 49 mingdan. Erkaklar uchun oyoq kiyimlar mana 49 mingdan. 39 dan 44 45 gacha razmeri bor mana. Hammasi 49 mingdan. Mana bular nima deyapti? 49 mingdan, hali hammasi emas. Mana shu qatorda ko'rib turgan barcha oyoq kiyimlar 49 mingdan, ko'rishinglar mumkin. 49 ming. Bularimiz ham 49 ming, u hali hammasi emas. Bu qatorda ko'rib turgan barcha oyoq kiyimlar ham mana 49 mingdan. Voy, mana buni qaranglar. Sifatlari просто bomba, ishoninglar, maza qilib kiyasizlar. Mana bularga necha endi? 49 mingga arziydimi, arzimaydimi? Kommentariyada yozib qoldiring. Bularimiz mana Xitoyda ishlab chiqarilgan, tag qismi гелевый, 49 mingdan. Hingfuda firmasidan. Bularimiz ham 49 mingdan, razmerlari 36 dan 40 gacha bor. Hammasi 49 mingdan. Mana buni qaranglar. Layk va obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bizda sifatli bo'lgan tovarlarni arzon narxlarda xarid qilishingiz mumkin. 800 xilmi, 700 xil oyoq kiyim atiga 49 mingdan do'konimizdagi hozirgi holat mana.